BYD Chazor, lyukli 24. 0 bilan, umuman bosh to'lov yo'q, 0 bilan chiqadi. Bosh to'lovsiz Tracker 0 bilan. Bosh to'lovsiz Kia Seltos. Bir so'm расход yo'q. ГАИ запрет notarius hammasi ichida. Umuman xarajat qilmaysizlar, to'lov qilmaysizlar. Captiva 5 lar 500 dollar bilan chiqyapti. 500 dollar nomingizga texpasport chiqishi uchun. Chazorlar bor, 0 bilan ish haqi доход so'ralmaydi. Kafil so'ralmaydi, залог so'ralmaydi. Bitta pasportga chiqadi. Kelasizlar, ko'rasizlar, olib ketasizlar. Hammasidan bor katta. 6 этажка ni yoni bilan kirasizlar. Eski B3 blok, ГАИ qator. To'g'ri kelib mana avtojalga kelasizlar. Hammasidan bor mana. Hammasini qog'ozida to'liq ma'lumoti, oylik to'lovi ancha arzon chiqyapti. Oldingidan оценка lar tushdi, bank foizlari ham tushdi. Xudo xohlasa, umuman bosh to'lov bo'lmasin deganlar uchun mana bosh to'lovsiz Cobalt. Bosh to'lov yo'q. Oylik to'lovi Telegram kanalda, pastdagi ссылка ni bosib Telegram kanaldan to'liq ma'lumot ko'rsa 2024 bunisi, 2023 bunisi. Qolgani hammasi 23 dan Gentralar. Hammasini oylik to'lov, to'liq video обзор i Telegram kanalda. Kelib ko'rib tanlab olib ketasizlar. Arzon bosh to'lov bilan yoki bosh to'lovsiz kelasizlar, hammasidan bor. Ko'rib tanlab olib ketasizlar. 12 ta viloyatga chiqadi. Pastdagi ссылка ni bossanglar, Telegram kanalga ulanib olasizlar. Hammasini yili 2023. Bitta ikkita 22si bo'lmasa 23 hammasini yili. Holati zo'r. Assalomu alaykum hammaga. Kimni tog'asi, pochchasi, mashina purishi bo'lsa, mashina отметка qilib qo'yasizlar. Sotiladigan uy, joy, yer, mulk nima bo'lsa ham barter bor. Hammasini yili 20 qo'l bo'shatishga beramiz. 20 ni bank bo'lmayapti, avtokredit to'xtatdi 20 ni. O'shaning uchun оптом ga sotib yuboramiz. Qo'lni bo'shatsak bo'ldi, pulni yetsak bo'ldi. Toshkent Indeks bozor, ГАИ qator kelasizlar, avtojal B3 blok. 19 yoshdan 55 yoshgacha beryapti. Uydagi qariyalardan foydalansa bo'ladi. 55 yoshga chiqib bir uy joy qilmaganlar uchun o'g'ilcha uchun meros kredit mana. Olasizlar. O'g'ilcha o'zi Yandex qilib bo'lsa ham yopib qo'yiladi. Sizlardan qolgan esdalik shu bo'ladi. Mali bular 900 dollar. Bosh to'lovsiz mashina so'raganlar uchun mana taxlab qo'ydik. Hammasidan bor. Kelasizlar, olib ketasizlar bo'ldi. Bitta pasport yoziga chiqadi. Kelib avtojalga uchrashasizlar bo'ldi. O'rtada зазорчик yo'q, saygak yo'q. To'g'ri kelib o'zimizdan olasizlar. Hammasida o'zimiz gendamiz, o'zimizdan nomimizda, o'zimizdan mashina, bankdan qaytgan emas. Cho'tkisasidan turibdi. Opoqqa mingan, hoji aka mingan, unaqa narsa yo'q.